salom aziz do'stim siz bilan dado bugungi videoda biza siz bilan dado kapital bot yangiliklari birinchidan forex premium lug'atini gaplashamiz ikkinchidan forex o'zbekcha kitoblarini gaplashamiz endi hamkorlik va passiv daromad degan narsa bor o'sha narsani ham siz bilan gaplashamiz oxirgisi bizda forex uch yuz oltmish besh kunlik video darslar bor ular haqida ham to'xtalib o'tamiz xullas video juda qiziqarli va siz uchun bo'laklab tushunarli qilib yozishga harakat qildim endi videoni albatta oxirigacha ko'rish bu sizni vazifangiz xohlasangiz ko'rasiz xohlamasangiz ko'rmaysiz endi bunisi sizni qo'lingizda bizlani vazifa sizga to'g'ri ma'lumot berib yetkazib berish forex premium lug'ati birinchi qiladigan ishimiz forexga o'tamiz premiumni bosamiz forex, premium forex darslari pastrog'ida forex premium lug'ati bor premium lug'atdan siz xohlagan bir so'zni misol uchun qayrdandir so'z topib oldizda siz tushunmossiz misoluchun ana shu so'zni lekin bosh harfini bilasiz nomlanishini bilasiz xohlasangiz googledan topishingiz mumkin yo bu yerda siz uchun maxsus bo'laklab tushunarli qilib tagida tavsiflari bilan o'zbekchaga tarjima qilib o'zbekchada tushuntirilgan har bittasi misol uchun mana chap tarafda tezlashtirib qo'ygan va variantimizda hammasini mana shunaqa chiroyli qilib donalab bo'lay bo'lay qilib ko'rsatib yozib o'tganmiz bu hozir ikkalasini birlashtirganimiz aslida kartochka ikkiga bo'lingan ikkita квадратный kartochka keladi sizga o'sha каточ birida siz asosiy yuz tarafi orqa tarafida demak sizni yozuvi ma'nosini tushunishingiz mumkin bo'ladi bu narsani topish uchun sizga kerak bo'ladigan narsa o'sha so'zni bosh harfini bilish kerak bo'ladi sizga xolos endi bu bizani hozir premium lug'at bilan tanishish kichkina mavzuchasi bo'ldi yani endi bizar o'zbekcha kitoblarga o'tamiz demak forex o'zbekcha kitoblar ikki yuzta trading kitob buning uchun siz forexsga o'tasiz premiumga kirasiz e pastiroqga tushasizda o'zbek kitoblar deb yozib qo'yganman uzb kitoblarni bosasiz sizda bitta ro'yxat chiqadi o'sha ro'yxatni olasiz pastiga tushishingiz mumkin qanaqasiga qulay xohlasangiz telefonda xohlasangiz kompyuterda ikkala versiyasida ham mana shunaqa idealьный ishlaydi chunki biza hali ko'p yangiliklar kiritganmiz nасtройка larni judayam yaxshi qilib to'g'irlaganmiz qotmasligi va sizga mana shunaqa stabilni chiroyli qotmasdan chiqarib berishi uchun buerda ikki yuzta kitob tasavvur qiling siz bir yilda ну aytaylik o'nta kitob yigirmata kitob o'qidingiz deylik o' yil o'n yilga yetadigan kitob bor b sizga ikki yuzta kitob manimcha sizga ancha yillarga yetadi keyingi mavzu biza forex kitoblarini gaplashdik hozir siz bilan keyingi mavzu bu hamkorlik va passiv daromad hmm, bu en konfetkasi sizga kerak bo'ladigan narsa pastroqqa tushib referal system degan knopkasini bosasiz bu yerda sizga mana sizni hamkorlik havolangiz degan aajbj ustiga bir marta bosasiz sizni link paydo bo'ladi o'sha linkni olib turib копировать knopkasini bosishingiz mumkin то ст копировать сsiлка qilishigiz mumkin vado'stingiza jo'natisingiz mumkn yoki to'g'ridan to'g'ri jonatib yuboishingiz mumkinbo'lad b yerda yozib qo'ygan havolani nusxalang va do'stingizga yuboring degan agar do'stingiz kirsa siz mana bu mehmonlar ro'yxatidan ko'rishingiz mumkin bo'ladi qaysi do'stigiz kirganini mobodo do'stigizga mana shu refil system haqida bildirmoqchi bo'lsangiz sez. то sizga qanaqadir material kerak bo'lsa qisqa material hammasini mana shu video material bo'limiga kiritganmiz endi tasavvur qiling do'stingiz sizni hamkoringiz bo'ldi qanaqa qilib hamkor bo'ladi u haqida hali gaplashamiz sizni do'stingiz uchun sizga qo'shiladigan balans mana shu yerda joylashgan bo'ladi keyin balans yetarlicha bo'lgandan keyin pulni yechish knopkasini bossangiz siz balansingizni bemalol o'zingizni kartochkangizga xohlasangiz boshqa usullarda chiqarib yuborishingiz mumkin bo'ladi u narsa haqida hozir gaplashamiz esingizda qolishi uchun linkni do'stingizga jo'natasiz bu mehmon uchun sizga balans to'ldirilmaydi premiumga yoziladi ana anamana shunisi asosiysi premiumga yoziladi va sizga hamkorlik to'lovini olasiz dado bu qanaqa hamkorlik to'lovi qancha u desangiz hozir shuni gaplashamiz bitta faol hamkor uchun man sizga yigirma dollar to'layman agar bu misol uchun yigirma dollar kam desangiz hamkorlar sonini ko'paytiring sizga o'nta faol hamkor uchun ikki yuz dollar beriladi yuzta faol hamkor uchun ikki ming dollar beriladi mingta faol hamkor uchun ya'ni yigirma ming dollar beriladi o'n mingta faol hamkor uchun ikki min. yuz ming yuz mingta faol hamkor topsangiz пожалуйста mana mana shu summani beriladi sizga xohlasangiz qo'lingizga xohlasangiz kriptoda olishingiz mumkin bo'ladi buni hammasini da daman da, buncha hamkorlarni qayerdan olaman desangiz instagram telegram tiktok youtube hammasi bor to'g'rimi mana bu video promo materiallarni olasiz linkni tagiga yopishtirasizda mana shu instagramda bor do'stlaringizga telegram tiktok youtubeda o'zingizni kanalingiz bo'lsa mana shu materiallarni chiqarib tagiga link qoldirib xullas hamma qilinishi kerak bo'lgan texnik ishlar biza tarafdan qilindi agar ozgina fantaziyani ishga solsangiz дальше juda ham zo'r bo'ladi sizdan talab qilinadigan narsa bor yo'g'i bilasizmi nima ko'chirasiz o'zizni uh, do'stlaringizga yoki okay, bo'lmasam o'zizni kanalingizga joylaysiz linkni joylaysiz uh, to'lov masalasi bo'yicha siz boshingizni qotirmaysiz hammasi premium bo'lsa premium uchun siz to'lovlarni olaverasiz hamkorlik va passiv daromad haqida gaplashdik uch yuz oltmish besh kunlik video darslar buning uchun bizar forexga kiramiz premium bo'limiga o'tamiz forex darslar knopkasini bosamiz bu yerda birdan to 365 gacha darslar bor boshidan oxirigacha o'tmasangiz forex haqida hech qanaqa tushuncha bo'lmaydi esingizda bo'lsin video juda ham mukammal va siz tushunishingiz uchun oson qulay qilingan bitta mavzuni to'liq o'rgataman berilgan topshiriqlarni bajarasiz bo'ldi sizdan talab qilinadigan narsa shu mavzuni to'liq qabul qilasiz va berilgan topshiriqlarni bajarasiz mana shu ikkinchi berilgan topshiriqlarni bajarasiz degani bu hammaga taalluqli emas hozir video davomida tushuntiraman nima deb deayotganimni xayolinizga kelishi mumkin uch yuz oltmish beshta muncha ko'p deyishingiz mumkin man sizni tushunaman uch yuz oltmish beshta ko'p bo'lishi mumkin ну bir yil vaqt shu darsni o'tsangiz ham o'tadi bir yil vaqt shu darsni o'tmasangiz ham o'tadi nima yaxshiroq siz uch yuz oltmish besh kundan keyin forex to'liq tushunadigan va bemalol terminal ochib sohqani qo'yib ishlay oladigan odam bo'lishingizni xohlaysizmi yo'q uch yuz oltmish besh kundan keyin bir yil oldin olsam bo'lardi shu narsni shuna o'shagan odam bo'lishni xohlayszmi tanlov o'zingizniki endi forex 365 kunlik video darslarni gaplashdik keling ozgina siz bilan uh, plus minus narxlari va qancha biz sarflaganimiz qancha summa ketgani va shunga o'xshagan mayda chuyda hisob kitoblarga o'tamiz tasavvur bitta lug'at boya siz ko'satgan treyder lug'at kartalari bor bittasini yasash narxi chunki u ikkita bo'limga bo'lingan no, ну 1 dollar где uh, 30 sent yoki 1 dollar 25 sent короче so'mga qaraydigan bo'lsak o'n ming so'm bo'yapti. mingta so'z bor ya'ni mingta kartochka o'shani ikkiga bo'lganda ikki mingta кaрточhka bo'lyapti ну bitta so'zga taalluqli bo'lgani uchun biz mingta qildik xullas mingdan on besh mingga ko'paytirdik bu o'n besh million so'm bo'lyapti o'zbekistonni so'mini dollarga chaqaqan paytimizda bir ming uch yuz yigirma olti dollar bo'lyapti bu narsani yozib olamiz bir bo ming uch yuz yigirma olti bor endi o'zbekcha kitoblarga o'tamiz o'zbekcha kitoblarni bizlar yozmaganmiz biza bor yo'g'ini sotib olib sotiladigan joylardan hech qaerdan пиратство qilib olmaydi сразу aytyapman ikki yuz ming so'm bu где то dollarda oladigan bo'lsak o'n sakkiz dollar bo'lyaptimi unaqa summada emas нормальный суммаlarga olingan kitob aytaylik sizni birinchi eng minиmмальный kitob adashmasam o'n sakkiz dollar bo'lishi kerak biza по моему hammasini mинимальный hisobladik chunki bir ming <imitation> sakiz yuzli kitoblar ham bor bir yuz saksonlik kitoblar ham bor hammasini shu yerga oldikda biz самый минимальный summani hisobladik olaylik ikki yuz ming so'm bo'lsin bitta kitob ikki yuzta kitob ikki yuz mingdan qirq million so'm bo'ldi dollarda uch ming besh yuz o'ttiz sakkiz dollar yigirma olti sent mayli yigirma oltisini shundoq otibug hamko'rlik va passiv daromadni o'zinizga qoldiraman nimaga deyapsiz chunki siz o'zingiz harakat qilasiz buyerda biza sizga material beramiz link beramiz har bitta hamkor uchun biz sizga to'lov qilamiz va hokazo va hokazo дальше o'zingizni rivojlantirish va qayerdan qandaq hamkor topishingiz bu o'zingizni fanaziyangizga bog'liq o'zingizni bu sizni qo'lingizda yigirma dollardan boshlab to cheksizlikkacha boya ko'rsatdim ikki million dollargacha olib chiqishingiz mumkin endi forex uch yuz oltmish besh kunlik video darslar buni ham bundoq qildik bitta darsni narxini million so'm deb oldik bu million so'mga bir minutlik yoki bo'lmasam bir minutdan uch minut ha bo'lgan oddiy rolikka olsa bo'ladi даже эtо senariysi bo'lmaydi prosta videoga снимать qilingan va shunga o'xshagan narsalar mayli bir million so'mlik deb oldik bu bir minutli video aslida eto o'n minutdan to yigirma yarim soat bir soatliklar ham bor uch yuz oltmish beshta darsni bir milliondan ko'paytirsak uch yuz oltmish besh million so'm bo'lyapti to'g'ri bun hozir dollarga chaqadigan bo'lsak ну kulgili bo'lsin mayli o'ttiz iki ming dollar bor yo'g' bo'yapti o'ttiz ikki ming dollar aslida buni o'nga ko'paytirsak ham bo'lardi просто kimnidirlarni ko'zi peshonasiga chiqib ketmasin dedim do'stim bu sizga taalluqli emas gap egasini borib topadi o'ttiz ikki ming uch yuz o'n besh dollar bo'ldi premium narxi qancha shoshmay turasiz premiu narxi qancha birinchi siz bilan hammasini qo'shib chiqaylik bir ming uch yuz yigirma olti uch ming besh yuz o'ttiz sakkiz o'ttiz ikki ming uch yuz o'n besh hammasini qo'shsak o'ttiz yetti ming bir yuz yetmish to'qqiz chiqapdi to'g'rimi hamma narsani yuzdan biri bo'di u почти uch ming olti yuz ellik dollar no, ну uch ming olti yuz ellik dollar ajoyib narxda hisoblayman mana shu ketkazilgan summalarni va ichidagi kontentni sifati uch yuz oltmish beshta dars de va qo'shimcha yana ma'lumotlar kitoblar lug'at va qo'shimcha yana narsalar bo'ladi bu endi boshlanishi bu debyut shunga o'xshagan narsa uch ming olti yuz ellik dollar kursni asl narxi man dado bo'lmasdim agar sizga misol uchun aytaylik yordam berolmaganimda bunaqa narsa bo'ladi uch ming olti yuz ellik dollar <laughs> bu серьезный дядька серьезный теткалаga то есть личный bizani topshirig'imizni bajarish xohlamagan odamlar <laughs> uchun uch ming olti yuz ellik bular просто kursni olishadi birinchi darsdan oxirgi darsgacha o'zlari o'tishadi bemalol biza tushuntirilgan hammasi joyida sizni hech kim bezovta qilmaydi личный topshiriq sizga berilmaydi manga sizni yordamingiz kerak shuning uchun sizga forex broker misol uchun o'zi kreditniy plecho beradiyu mana sizga mana bunaqa plecho bermoqchiman sizni to'laydigan summangiz bu asosiy to'polonchilar uchun uch yuz oltmish besh dollar to'qson foizini biza o'zimiz yonimizdan to'laymiz hisob to'g'rimi biza sizdan unaqa pul olyamiz biza u narsani o'zimiz to'layamiz hisob qanaqa topshiriq kunlik topshiriq bo'ladi misol uchun kanalda video chiqadi o'zingizni kanalingizda yoki bo'lmasam социальный сетьrga guruhlarga tashlashingiz mumkin bu narsa sizga taalluqli bo'ladi uch ming olti yuz elliklik tarifda bu narsa bo'lmaydi chunki bilasizmi uch ming olti yuz elliklik tarif kimga kerak bu o'zini asosiy ishidan va atrofidagilar xullas nima ish bilan shug'ullanayotgani nimada o'qiyotgani qayerda o'qiyotgani haqida kimdir birov kulishidan qo'rqadi kimdir masxara qilishidan qo'rqadi короче tinchlik va xotirjamlikni xohlagan insonlar uchun mana пожалуйста uch ming oltiyuz elliklik sizniki uch yuz oltmish besh bu mani to'polonchilarim uchun chunki manga sizni yordamingiz kerak bo'ladi shuning uchun to'qson foizli sizga chegirma qilib beryapman ho'p anaqa oladigan bo'lsangiz qanaqa yordam kerak bo'lsagiz instagram telegram tiktok youtube shu yerda rivojlanishimiz uchun sizni yordamingiz kerak bo'ladi o'zingizni kanalingiz bo'lsin yoki bo'lmasam o'zinizni chatingiz bo'lsin shu yerga siz man bergan promo materialni yoki videoni yoki rasmni olasizda tagiga o'zingizni linkingizni joylashtirib shuni post qilasiz kichkina reklama bo'ladi biza uchun manga juda yam foyda bo'ladi shu sizdan menga beriladigan katta yordam bo'ladi yana plyus tarafi dado manga nima foyda bu desangiz birinchidan man sizga to'qson foiz minus qilib beryapmanmi siz o'sha joylagan link orqali darsni o'rganib то есть premiumga yozilsa plyus sizga har bitta hamkor uchun yigirma dollardan olasiz то есть siz to'lagan uch yuz oltmish beshni yana qo'shimchasiga ustiga то есть kursni oxiriacha siz plusga chiqib то есть уже depozitingizga ham pul ishlab chiqib ketasiz bu yerda mani yordamim shu uch ming olti yuz elliklik пожалуйстa premiumlarga hech kim hech qanaqa masaladau topshiriq bermaydi bular ertalab o'zlarini ishlarini kechqurun o'zlarini ishlari bilan shug'ullanadы лишний движение qilmaydi так onlayn va offlayn haqida ozgina gaplashib olaylik aniq vaqt aytaylik oflaynda qanaqa bo'ladi misol uchun soat o'n ikkida dars boshlanadi siz o'n ikkida siz o'sha o'ha auitoriyaga borib turishingiz kerak yo bo'lmasa o'sha yerga borib kirib o'tirishingiz kerak ikki uch soat davom etadi misol uchun bo'lsin besh soat bo'lsin hamma besh soat o'tirmaydiu aniq vaqtda borishingiz kerak endi aytaylik sizni o'sha vaqtda o'qishingiz bor ishingiz bor yoki bo'lmasam to'y maraka bor bizani o'zbekchilikda bo'lib turadigan ko'p yig'inlar bo'ladi xullas oilangizga sarflaydigan vaqtingiz yo e, o'zigizga sarflaydigan vaqtingiz olib kelib turib offlanga sarflashingizga to'g'ri keladi misol uchun onlaynni oladigan bo'lsak onlaynda siz uh, birovga hech qanaqa vaqt sarflamaysiz то есть asosiy ro'zg'orga kerakli bo'lgan vaqtni siz bemalol ro'zg'orga sarflaysiz o'zingizga olib qo'ygan bir ikki soat vaqtingiz bo'ladiyu misol uchun kechqurun o'tirib televizor ko'rib choy ichib там ужен qilib bo'lganingizdan keyin o'tirib yotishdan oldin misol uchun telefonni ochib kompyuter noutbukni ochib o'sha paytda bemalol dars qilishingiz mumkin bizani onlayn mana shunaqa yo'nalishda harakatlanadi тоесть sizni ro'zg'ordan yulib o'lmaydi siz o'zingiz xohlagan paytda o'rganishingiz o'qishingiz mumkin bo'ladi bu ertaga ozod bo'lishingiz ya'ni finans tomonlama erkinlikka o'zigizga o'zingiz xo'jayin bo'lishingiz uchun birinchi qadamlar mana shu tarafda onlayn sizga shuning uchun yordam beradi buning uchun biza oflaynga minus onlaynga bitta plyus qo'yamiz keyingi harakatlanish bu aytaylik mana bunaqa offlaynga siz auditoriyaga borishingiz kerak dedimku de, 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 de? mayli siz omadingiz kelib o'sha offlayn o'qish oh, tochkasi deylik toshkentda bo'lsin siz toshkentda misol uchun любой metroga kirasiz boshqa qilasiz baribir yul kira pul kirab borishingiz kerak vaqtdi уж gaplashdik vaqt qo'shib o'timayman misol uchun harakatlanish siz aytaylik boshqa shaharda bo'lsanyiz yo boshqa viloyatda bo'lsangiz siz u odamni oldiga borishingiz kerak u kvartira снимать qilishingiz kerak yeyishingiz bor ichishingiz bor yo'l kira bor turishingiz bor xullas нормальный расход bo'ladi o'ziga yarasha chunki kim toshkentda turgan bo'lsa yo bo'lmasam chetda uy сnимать qilgan bo'lsa yuz dollardan to besh yuz dollargacha l plyus minus ming dollargacha boradi adashmasam xullas yo'l kira yebh va shunga o'xshagan narsalar oflaynga o'zidan o'zi bitta minus onlaynga plyus bo'ladi nimaga chunki onlaynda siz hech qayerga chiqmaysiz hech qayerqga bormaysiz uyinizda o'tirasiz asosiysi sizda bitta internet bo'lsa bo'lgani telefoningizni ochasiz telegramingiz bo'lsa bo'ldi youtube bo'lsa bo'ldi bizani ishda mana shunaqa qulaylik nima deb o'ylaysiz qaysi biri qulay qiz bola bo'lasizmi o'g'il bola bo'lasizmi по mоему offlayn eng неудобный narsa bu oldindan manga неудобный bo'lgan chunki man maktab kollej bo'lsin biza o'qib turgan paytda u unaqa onlayn degan narsa bo'lmagan bu na anai kovid cool bo, bo'lgani uchun hammani onlaynga o'tkazib qo'ydi idealni o'qish bo'ldi bor u biza paytda bo'lmagani afsus bo'ldida mana shu offlayn har doim ertalabdan borasan shu vaqtga tayyor bo'lishing kerak qulaylik deganda de, san borish uchun san misol uchun kitob olasan boshqa qilasan mayda chuydalar olasan там ruchka daftar va hokazo shunga o'xshagan narsani o'zing bilan tashiysan тоть usti boshingga qaraysan kamida mana shunaqa narsalari bor onlaynda sandan kerak bo'ladigan narsasi bu telefon telefonni ichida telegram ya'ni capital chat boti bor ichida kitoblar bor uh, lug'ati bor u o'n tonnali narsa emas yo yuz varaqli ming varaqli kitob emas bitta telefon o'sha telefonda siz ham telefon qilasiz ham video ko'rasiz ham gaplashasiz ishlaysiz va hokazo yoki bo'lmasam um, noutbuk yoki kompyuter o'ylaymanki qulaylik onlayn tarafda baribir shuning uchun onlaynga bitta plyus oflaynga bitta minus qo'yamiz hammasi ideal bo'la olmaydi to'g'rimi hamma narsa aytganicha то есть ko'ringanicha ideal bo'la olmaydi onlaynni bitta minus tarafi agar mabodo internet bo'lmasa bundoq -no olib qaraydigan -e bo'lsak то есть глобальнi qaraydigan -e bo'lsak internet bo'lmasa forex ham sizga vapshe kerak emas chunki forex faqat to'g'ridan to'g'ri internetda ishlaydi agar yo'q man borib valyutнийlardan borib turib bugun yuz so'm sotib ertaga bir yuz o'n so'mdan sotib olaman yoki наоборот qilaman desangiz bemalol bu narsada mani hech qanaqa e'tirozim yo'q offlaynda misol uchun bugun internet ertaga internet bir hafta internet bo'lmasa mavzularni sizga doskaga yozib yoki bo'lmasam proyektorlarda ko'rsatib tushuntirib o'tib ketishi mumkin ну shuning uchun ham offliynga internet uchun plus qo'yamiz qolgan narsalar uchun minus olib tashlaymiz onlaynga bitta minus tushdi to'lov usullari masalan bank kartasi bilan to'lov qilsa bo'ladimi bemalol qilsangiz bo'ladi sizga chat botga kirasiz to'lovgacha borasiz moderator siz bilan bog'lanadi сразу aytmoqchiman har xil moshенniklarni qo'liga tushib qolib bir balo qilib kimdir sizga man dadodan yozyapman to'lov qilmaysizmi boshqa qilmaysizmi deb umuman o'tmaysiz faqat chat bot orqali ishlaysiz chat bot sizga kartani jo'natadi yoki bo'lmasam adresni jo'natadi o'sha kartochkaga tashlaysiz va darsi ochiladi endi to'lov bank kartasi bilan bo'lganda plus o'n foiz bo'ladi iltimos so'rayman nimaga o'n foiz plyus bo'layotgani chunki uni olib turib unga tashlash bundan chiqarish konvertatsiya va hokazo narsa bor личhный bosh og'riq' va ortiqcha o'n foiz ishlatmayman desangiz marhamat stable coinlarda siz to'lov qilishingiz mumkin sizga adres beriladi yo shunga o'xshagan id idlar beriladi o'sha id ga siz tashaysiz plyus hech qanaqa foiz to'lamaysiz agar kimdadir stayble coin bilan ishlash binance bilan ishlashni bilsa yoki bo'lmasam kriptovalyutalar bilan ishlashni biladigan tanishingiz bo'lsa пожалуйста o'sha odamga murojaat qilishingiz mumkin yoki bo'lmasam o'zigiz ozgina videolarni ko'rsangiz o'rganib olasiz buni tushunib olish ham oson qiyin joyi yo'q hamma narsa shu tarafga qarab ketyapti chunki u taraf bloklagan bu taraf bloklagan bank kartalari pul chiqarmagan bu chiqarmagan hammasi baribir kripto tarafga ketyapti shuning uchun ikkalasidan to'lov qaysi tarafdan sizga qulay bo'lsa kartochkadan kartochkaga tashayman desangiz bosh og'riq пока kriptani o'rgangim kelmayaptim kartochkadan tashlab qo'yaman cho'ntak ko'taradi desangiz пожалуйста bank kartockadan tashlashingiz mumkin yo'q man ozgina ekonom qilaman desngiz пожалуйста stable coinlarda tashlashingiz mumkin bo'ladi bu kurs kimga to'g'ri keladi 12 ikki yoshdan yetmish ikki yoshgacha bu jins millat va yosh tanlamaydigan kasb shuning uchun просто man olgan odam bo'lgani uchun o'n iki yoshdan yetmish ikki yoshgacha odam deb yozib qo'yb qo'ydim o'zimni statistikam bo'yicha o'zigiz sinab ko'rishingiz mumkin keyingisi qo'shimcha ish sifatida ishlatsam bo'ladimi albatta buni ishlatsangiz bo'ladi qo'shimcha ish iatida man наобороt tavsiya qilaman qo'shimcha ish sifatida chunki odam asosiy ishi bo'lsa bir yil bemalol tinchgina xotirjamlikda bemalol o'zini ishida ishlaydi biladiki что bir ikki yildan keyin misol uchun bu yil o'qishni bitiradi bir yil o'zi uchun ishlaydi уже bir necha yildan keyin bu asosiy ishini agar yoqmaydigan ish bo'lsa bir ikki yil chidab turish kerak u ishni tashlaydi va keyinchalik bir yil ikki yildan keyin xotirjamlik bilan forexga o'tib ketishi mumkin bo'ladi uni orasida hali qo'shimcha narsalar ko'rsataman o'sha joylarga ham o'tsak bo'ladi siz bilan hozircha просто forexga taalluqli bo'lgani bu uchun bugungi gap aynan forex masalasida aytyapman qo'shimcha ish sifatida bemalol ko'rishingiz mumkin chunki bu sizga asosiy ish bo'lishi uchun sizga hali vaqt kerak asosiy ish sifatida ko'rsamchi man sizga faqat ho'p deyman chunki asosiy ish o'rniga misol sizni yig'ib qo'ygan kapitalingiz bor <laughs> misol uchun sizni kapitalingiz где то bir ikki yilga yetadi chunki siz bir yil ichida siz o'rganasiz ertalabdan kechgacha misol uchun berilgan kitoblarni o'qiysiz sizga berilgan darslarni yodlaysiz va asosiy ish o'rniga misol uchun bemalol ko'rishingiz mumkin agar yig'ib bosib qo'ygan kapitalingiz sizni ko'tarsa yoki bo'lmasam ishlamasangiz ham soa kelib turadigan joy bo'lsa сразу o'tib ketsangiz ham bo'ladi boya aytganimdek yig'ib qo'ygan запas bo'lsa обязательно oilada bir kishi bularni o'rganishi shart Бу на даже спор. o'tirishga arzimaydigan narsa oilada bir kishi bo'lishi kerak man oilada bu bitta qozon qaynaydigan uydagi oila demoqchi emasman misol uchun to'ylarda bo'lgan bo'lsangiz misol uchun abdurahmonovlar oilasi desa juf qilib o'ttizta odam chiqib keladiyu misol uchun o'rtaga to'g'rimi bu degani bu qarindosh misol uchun tog'a amma xola то есть mana shu mavzuni mana shu darsni o'tishi shart nimaga chunki misol uchun siz mana oila boshi yoki bo'lmasam oilada katta farzand o'rtacha farzand farqi yo'q siz o'zingizni yaqinlaringizni mana bu hozir moshenniklar ko'payib ketgan pulingni yuz barobar qilib beraman то есть iramidalar ko'payib ketgan там boshqa narsalar ko'payib ketgan borgan sari bu narsa rivojlanib ketaveradi agar siz hozirdan o'zingizni mana shu то есть yaqinlaringiz sizga murojaat qilganda to'xta bu narsa unaqa emas bu mana bunaqa bo'ladi to'xta bu ishlamaydi bu laxatron bu ishlaydi bu ishlamaydi deb agar siz yordam berishni xohlasangiz sizdan yaxshi odam bo'lmaydi agar mobodo siz o'zingizni kichkintoylaringizni то есть ukalaringiz yo singlilarigiz yo yoshingiz kattaroq bo'lsa demak farzandlaringiz yo nevaralaringizni bu moshenniklarni qo'liga tush qo'lmaslik uchun zimmangizga olishingiz kerak mana shu narsai o'rganshcni agar bitta to'polonchi bo'lsa misol uchun oilada misol uchun hech narsa yoqmayotgan bo'lsa burni bilan mana shuni ichiga solib qo'yishingiz mumkin mana bu sanga dars dadoni darsiga yozilding давay boshidan oxirigacha o'rganasan har bitta darsni manga o'rgatasan deysizda то есть siz o'quvchi u o'qituvchi bo'ladi bundan zo'r dars berish va o'rganish degan narsa bo'lmaydi biror narsani o'rganmoqchi bo'lsa ha birovga o'rgat deydi вот xuddi shu narsa kichkintoyingizga to'polonchingizga aytasiz mana manga o'rgatgan man o'rganaman deysiz siz aytishim hozir gapni cho'zib yubormang xullas oilada bir kishi bu narsani bilishi shart yo'q дад sizdan so'rasam bo'lmaydimi yo' chatdan so'rasam bo'lmaydimi hamma narsani bilish imkoniyati va hammaga успеть qilish imkoniyati yo'q bizda shuning uchun o'zingizni yaqinlaringiz orasida прото telefon qilib nima bo'lyapti nima qo'yyapti so'raganingiz ma'qulroq deb dado xullasapital bot yangiliklari премиум lug'at o'zbekcha kitoblar passiv daromad hamkorlik ya'ni forex uch yuz oltmish besh kunlik video darslar hammasini sizga tushuntirdim to'g'rimi yana qo'shimcha bu hozir moderatorlar tarafidan manga jo'natildi bu interfeys o'zgarishi bot ikki barabar tezlashgani qulay va tushunarli bo'limlar hamma ortiqcha bo'limlar olib tashlandi deyapti xatolar to'g'irlandi endi xatolar bu siz mana misol uchun biron bir bo'limdasiz va sizda qanaqadir xato paydo bo'lyapti bizga yozasiz biz o'sha xatolarni to'g'irlab to'g'irlab olib ketaveramiz siz ko'pincha yordamni siz qilasiz chunki har bitta bo'limga kirib har bitta yuz martalab tekshirish imkoniyat yo'q siz o'sha bo'limga kirib o'ziga kerak bo'lgan ma'lumotni olayotgan paytingizda biron bir xatovlar chiqsa сразу bizga yozishingiz mumkin bo'ladi bu narsani o'zimizga belgilab qo'yamiz va сразу ishga kirishamiz shu xatolarni to'g'irlash uchun bugungi mavzular bo'yicha qanaqadir savollar qolib ketgan bo'lsa kommentariyada qoldirishingiz mumkin qolganini bo'lsa endi o'ylaymanki darslarda kutaman sizni joningiz zamon bo'lsin siz bilan dado bo'ldi